Davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyatining ochiqligi to'g'risidagi qonunning ijrosi yuzasidan Senatning axborot siyosati va davlat organlarida ochiqlikni ta'minlash masalalari qo'mitasi ishchi guruhi tomonidan respublika bo'yicha uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish, turizm va madaniy meros vazirliklari hamda hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar, aholiga yaratilayotgan sharoitlar yuzasidan o'rganishlar olib borildi. Bu jarayonda mazkur tashkilotlarning hududiy boshqarmalari faoliyatiga ham alohida e'tibor qaratildi. İşçi guruh jarayonni avvalo hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati hamda uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi, turizm va madaniy meros vazirligining Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm va Buxoro viloyatlari hududiy boshqarmalari rasmiy veb-saytlarini o'rganishdan boshladi. O'rganishlar, tahlillar ko'p qonunni ijrosi borasida ma'lum bir xulosalarni ham keltirib chiqaryaptiki, jumladan o'sha yuqori turuvchi vazirlik idoralar bugun qonunni ijrosini demek o'zining rasmiy web sahifalarida, ochiq ma'lumotlar portalida joylashtirgan bo'lsa-da, lekin uning hududiy tuzilmalarida farmon va qonunning ijrosi borasida hali qiladigan ishlar ko'pligini ham ko'rsatyapti. Shuningdek, tashkilotlarning hududiy boshqarmalari faoliyatiga ham alohida e'tibor qaratildi. Tizimda shaffoflikni ta'minlash hamda korrupsiya holatlarini oldini olishga qaratilgan ishlar tahlil qilindi. Hudud gaz ta'minot aksiyadorlik jamiyati faoliyati ham alohida o'rganildi. Xalq vakillari cheka hududlar aholisining gaz ta'minoti masalalardagi muammolarni bartaraf etish borasida amalga oshirilgan ishlar, tizim xodimlari faoliyati hamda ommaviy axborot vositalari bilan hamkorlikni tahlil qilishdi. Tizimni yanada takomillashtirish bo'yicha mutaxassislar tomonidan tavsiyalar berildi.